she not saying? O'tkir syujetli mazkur serialdagi har bir epizod to'qima hikoya emas, real voqealarga asoslangan. Jinoyatni ochish mexanizmi ham ichki ishlar xodimlarining ish jarayonidan aks ettirilgan. Shu bois har bir ko'rinishni hayajon bilan ko'rmaslikning iloji yo'q. Aktrisa Nigina Anorboyeva o'zi nozikkina bo'lsa-da, bu filmda shiddatli va chaqqon isqvor rolini ijro etgan. Birinchidan o'z kasbimni qayta tug'ilsam ham o'zgartirmas edim. Men kasbimni juda ham yaxshi ko'raman. Bu sohaga o'qiganman va shu kasbda ishlayman. Mana necha yildan beri va kasbimga rahmat aytaman. Mani har xil sohani vakili etib tasavvur qilib, mana shu obrazga kirib, o'sha obrazni yaratishim borasida men kasbimni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin albatta ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari, ularning ishi oson emas. Ular juda ham mas'uliyatli odamlar va juda ham katta sabr talab qiladi ishlaridan. Shuning uchun men ularga alohida rahmat aytmoqchiman. Menga keladigan bo'lsak, to'g'ri, epizodik rol, lekin juda ham yorqin men uchun. Chunki bunday kuchli ayollarni ekranda gavdalantirish menga juda ham yoqadi. Bunday rollarim bo'lgan. Bu yerda qisqacha bo'lsa ham menga o'sha komanda bilan ishlash juda ham yoqdi. O'ylaymanki, natijasi ekranga chiqqanda xalqimiz yaxshi baholaydi. Aktyor Erkin Bozorovning fikricha, bu film orqali ichki ishlar xodimlariga bo'lgan tasavvur butunlay o'zgaradi. Hayotimiz o'zi oq qora varoqlardan iborat. Har bir kasbda ham yaxshi yomon xodimlar bo'ladi. Bizga bugun balki yomonlar ko'rinayotgandir, lekin biz yaxshilar haqida gapirishimiz kerak. Film shu haqda hikoya qiladi odamlarga va bu kasbni orqasida odamlarga noma'lum tomonlarida kimlar ishlayapti, kimlarning zahmatlari turibdi. Shu haqda bu film gapiradi. Men o'ylaymanki, bu Ofitser 55 filmi ichki ishlar xodimlarini mavqeini, ularda ishlayotgan asl, halol va fidoi odamlar, xodimlar borligini va ular har qanday film uchun, xalqni hurmati uchun munosib ekanligini film ta'kidlab beradi. Filmga boshqa mamlakatlardan qiziqish bildirilmoqda. Film bosh rol ijrochisi va prodyuseri Jamshid Asadov bu borada shunday ma'lumot berdi. Qozoq film va qirg'iz filmdan hozir juda ham jiddiy taklif kelib tushgan va o'zim xursand bo'lib turibman. O'zbekistonda ham shunaqa narsa qilish imkoniyati borligidan. Men o'ylaymanki, bu film orqasidan investitsiya kiradi O'zbekistonga. Birinchi bo'lib, men buni yashirib o'tirmayman. Sababiki, hozir uje takliflar kelib tushyapti. Ozarbayjon filmdan mana takliflar kelib tushyapti. Endi bu juda ham kuchli narsa. Birinchi o'rinda boshqa davlatlarda O'zbekistonning filmlari boshqa telekanallarda, boshqa yurt telekanallarida O'zbekiston filmlari chiqishi bu birinchi bizani yutug'imiz. Ikkinchi yutug'imiz shu filmlarni ayirboshlash. Jurnalistlar uchun o'tkazilgan taqdimotda filmning ikkita teyzeri va saundtreki namoyish qilindi. Rep yulduzi Abbosay sahnada o'sha saundtrekni ijro etib berdi. Hozir film teaserini ko'rdik. Teaserga keladigan bo'lsa, film o'zi ko'rinib turibdiki, xalqaro darajada bo'lgan. O'shaning uchun nima deb qolamiz, yanvar oyini kutishga arziydigan oy bo'lib turibdi. O'shaning uchun film ijodkorlariga omad, undan-da kuchli filmlar kutib qolamiz. Mazkur serial 2023-yilning yanvar oyida tomoshabinlarga taqdim etilishi rejalashtirilgan. Ruxsora G'afurova, Husniddin Sayfullayev va Zamon informatsion dasturi uchun.